Assalomu Aleyküm selam ve rahmetullah. Bratişke, alaykum. kalaysız? Kalay seferler, yakışıklı yaptı mı? Rahmat, Xudoga şükür, ishlab turibmiz, sekin, Allah kuş faollanib kuvvet turibmiz. versin. Özünüzü ehtiyat kılayım. Xo'p, Nabbay. rahmat, Abror aka, menda seriozli savol bor edi. Xo'p, o'sha sizni yomon ko'rib yurgan paytlarimda, men naborot sizni tarafingizda oladigan bola bor edi, birga ishlaydigan bola. Endi falaki gardishi aylanib, naborot bo'lib qoldik hozir. Endi shu bola bilan men tortishib hozir yuz ko'rmasam bo'lib ketdim. Hozirdan vremya, shunga shu savolim beryapman. Ikkita savolim bor. Birinchisi, shu bola aytyaptiki, uy olish uchun qanaqadir pul to'plagan ekanda, o'sha pul yetmay qoldi. Endi biz O'zbekistonda yakibi omonat degan narsa bor ekan banklarda. Shu omonatga qo'yib qo'yibdi. Endi u omonat 3 oyda qanchadir protsent qo'shib berar ekan ustiga. 6 oyda yana qo'shib berar ekan. Keyin men aytdim, Xudoyorxonga bersangiz ham, u omonat emas, Xudoyorxonga bersangiz ham foiz qo'shib beradigan bo'lsa sutxo'r bo'lasizlar. Siz sutxo'r qo'yibsiz hozir dedim. Ha yo'q, bu sutxo'rlik emas. Shunga munosabatingiz, fikringizni bilmoqchi edim. Shu Hop, bu bola. haqida ko'p gapirganmiz. Bankka pulini qo'yib ko'paytirsa joiz bo'ladimi? Desa joiz emas. Ribo bo'ladi. Kulli qardin jarra naf'an fa huwa riba degan qoida bor. Har qanday qarz foyda keltirsa, o'sha foyda ribo bo'ladi. Buni o'sha aytganingizdek, kimga berishsan, buni hatto o'sha Misrdagi bankka qo'ysa ham farqi yo'q. Omonat qilib pulni qo'yib, hech qanaqa bir biznesga yo'naltirmasdan, muroboha, muzorabaga o'xshagan narsaga yo'naltirmasdan, shundoq pulni o'zini qo'yib, pulni o'zini ustiga foiz yuklab qo'ysa, ribo bo'ladi, joiz emas. Xo'p, keyingisi. Rahmat, bunu bilardim. Prosta sizi kuzatışadı. Çünkü özleri hem eşit olursun kulaklarımdan. Anak eşit işledi bunu. Hop, ikinci sorum. Hu düşünge mos. Mahoz ait kelimdi. Bankin omunu omonat devoluşken değil. Leki foiz bir şey üstüge. Lekin kağız görüp omonat de koyulgen omunu. Hop, spor turları hakkı da bir mokçuydu. Xo'p. MMA bor, boksiyorla bor. İnsan insonu çıkıp durup birbirini uğradı. Boşuna uğradı. Kimdirle meningit bo'ladi, kimdir ulpan qolishi mumkin endi. Hop Alloh yaratgan jonzotni yaratdi, jonzot ur yaptı da. O'sha insonni ko'klarga ko'tarib boshqa shaharlarga, dunyoni boshqa davlatlarga borib urib kelsa boshqa shaxsi Alloh yaratgan jonzotni uni ko'klarga ko'tarib mashina berilyapti, odamlar qarsak chalyapti, hamma ko'klarga ko'taryapti, to'rtta non ko'tarib kirib odamlarni ehson qilganini ham videoga olib hamma yoqda tarqatilyapti. Shu sport deb atalib olingani qanchalik to'g'ri? Shu xo boksyor bo'lsin, xo MMA bo'lsin, bitta shaxs uryapti-da, shuni orqasidan obro' topyapti, odamlar shuni hurmat qilyapti. Shu qanaqa narsaga to'g'ri keladi? Xo'p, avvalo to'g'ri aytyapsiz. Sport turlari ichida shar'an joiz bo'lmagan turlar bor. U joiz bo'lmagan turlarni amalga oshirishlikka Islom ruxsat bermaydi. Lekin o'sha tur bilan, o'sha yo'nalish bilan shug'ullanishning zarari yo'q. Chunki jamiyatda har turli odam bor. O'zingizga o'zingiz qarab yurmasangiz, ro'baroyingizdan har turli odam chiqib qolishi mumkin. Endi u bilan faqat kurash tushmaysizki. Ba'zida bitta huk bilan uxlatish kerak ba'zilarni. Shunaqa holat bo'lib qolishligi uchun shug'ullanishning zarari yo'q. Lekin o'sha sport turlarini shariat qo'llab-quvvatlamaydi. Bu ma'noda men har doim aytganman, oldin ham aytganman, hozir ham. O'sha turlarni, o'sha vaziyatlarini oqlamaymiz. Lekin o'sha tur bilan shug'ullanayotgan va jamiyatda boshqa amallari bilan xalqqa, millatga, yoshlarga motivatsiya berayotgan, yordam berayotgan odamlarni o'sha yaxshiligini qo'llab-quvvatlayveramiz. U xatosini alohida xato deb aytamiz. Lekin boshqa yaxshiliklarini yaxshilik deb e'tirof qilamiz. Avvalam keltirganman bir rivoyatni, payg'ambar alayhissalotu vassalomning oldilariga bir sahobani olib kelishadi. Kayfi bor, ichib olgan. Sahoba Rasululloh davrlarida mast qiluvchi ichimlik harom qilingandan keyingi bu hodisa bu. Shunda ba'zi sahobalar urib turtib haligi mast sahobani payg'ambar alayhissalotu vassalomning oldilariga olib kelishadi. Shunda Rasululloh aytdilarki, buni mana shu ichganiga yarasha muomala qilinglar. Qolgan tomoniga o'tib ketmanglar. Axir bu Alloh va Rasulini yaxshi ko'radi deganlar. Alloh va Rasulini yaxshi ko'rishligini e'tiborga olinglar deganlar.
qilgan ichki ichgan ichki ya'ni ichimligi amalini, ichkilik amalini yomon ko'ringlar, bo'ldi. Shu ichkiligini ko'rib hamma yug'ini yomon ko'ra olmaysizlar. Chunki insonda xato bor. Unda ichkilik bor. Narginda hasad bor. Narginisida yolg'on bor, ana unisida boshqa narsa bor. Agar biz xatolarni taftish qiladigan bo'lsak, yer yuzida do'st topolmaymiz. Ayolingizdan nuqson qidiraman desangiz, bo'ydoq o'tish kerak. Eringizdan ayollarga, eringizdan komillik istayman desangiz, tul o'tib ketasiz. Erkak topa olmaysiz. Hech bitta inson 100% komil bo'la olmaydi. O'sha ma'noda. Masalan deylik, MMA yo'nalishi bo'yicha Habib dunyo chempioni, jahon chempioni. MMA bo'yicha shug'ullanishligiga muammo yo'q, lekin o'sha chiqib urib bir-birini yuziga uradigan sportdan shariat qaytaradi. Lekin uni jamiyatda tutgan o'rni, xalqqa, millatga o'zini qishlog'iga, xalqiga qilayotgan yaxshiligini qo'llab-quvvatlaymiz. Rajo qilamiz, qilgan xatolariga kafforat bo'lsa, deymiz. Va jamiyat shunaqa ekanda, endi siz bilan biz sport turini ichida boshqa sport turini rivojlantira olmayapmizda. Masalan, barba. Barba payg'ambar alayhissalotu vassalom targ'ib qilgan sport turi. Kamon otish, ot minish, suzish sport turlarining ichida eng yaxshilari. Bular bilan shug'ullanishlikni biz trendga chiqara olmayapmizda. Chiqarishimiz kerak. Keyin aytamiz, mana ularni o'rniga mana bilan shug'ullan, mana bu trend deb. Hozir ular trend bo'lib yotibdi. Shuning uchun tashvishingiz o'rinli, lekin o'sha joyni o'zini olib tashlash kerak kesib. Bu yog'iga tegmasligimiz kerak. Tushunarlimi? Tushundim. Rahmat, sog' bo'ling. Salomat bo'ling, xo'p.